Ustozimiz Anvar Sanayevning go'zal qo'shiqlaridan biri. Marhamat sizlar uchun. Lab ostingda holingni ko'rganlar havas bilan senga kulib boqishar. Oz to'yin orzu qilib yurganlar mehr bilan zumdan boqib qolishar. Kelinchak baxtingga bor bo'lsam, kelinchak sevganing yor bo'lsam, kelinchak muhabbat bor bo'lsam. Oz to'yin orzu qilib yurganlar havas bilan senga kulib boqishar. Oz to'yin orzu qilib yurganlar mehr bilan zumdan boqib qolishar. Kelinchak baxtingga bor bo'lsam, kelinchak sevganing yor bo'lsam, kelinchak muhabbat bor bo'lsam. Rahmat sizlar uchun. Omon bo'lsin.